qadimda aktrisalik, ya'ni qo'shiqchilik, cho'rilik, cho'rilarni kasbi bo'lgan qadimda. Mug'anniyatu bani fulan deyishgan, bani fulonni mug'anniyasi ya'ni artisti desa, cho'risi nazarda turgan. O'sha cho'rini olib chiqib qo'yishgan, o'sha yerda lapanglab o'ynab raqs tushib artist bo'lib, ya'ni qo'shiq aytgan cho'ri. Cho'rilik kasbi bo'lgan aslida u, qo'shiqchilik. Bugungi kunda esa odamlar qizini cho'ri qilish bilan ovora, mahliyo bo'lib artist qilish bilan ovora. Cho'rilik kasbi aslida u. Shuning uchun bular haqiqatan cho'ri aslida hozir ham. Faqat odamlar boshiga qo'yib olgan cho'ri. Cho'riligining eng katta tasdig'i fohisha. Buzuq. Buzuq bo'lmagani bormi bularni masalan? Hamma yoqda shuning uchun tarqatib yurishadi, paloncha-paloncha bilan yurib ketibdi, paloncha-paloncha bilan zino qilgan videoga tushib qolibdi. Hamma yoqda shu ahvol mana. Bular cho'ri aslida shunaqa. Faqat bugungi kunda anaqa odamlar uni rob qilib olgan cho'ri. Mana shu odamlar o'ziga uni xudo qilib olgan. Qanday qilib xudo qilib olgan desa, qichqirib, qiy-chuv izini yegan kampirlar, chollar, yoki bitta stadionga kelsa, shu bir fohisha orqasidan hamma yugurib, dastxat olib, undan hamma o'shani maqtab, qizimni o'shanday bo'lishiga orzu qilaman deb. Mana shunaqa ahvol. Mana shu cho'ri o'zini hojasini to'qishi degani mana shu mana. Onasi ham faxrlanib o'tiribdi orqasidan. Qizim bo'ladi mana shu meni deb. Mana cho'ri o'zini hojasini to'qishligi mana. Mana cho'rilar oxirgi zamonda mana shu ishora qilinadigan odam bo'lib qoladi mana aloqa deb. Bugungi kunda butun dunyodagi g'arb estrada yulduzlari masalan, aslida kim ular? Sariqlar bular hammasi aslida cho'ri bular. Yoki o'sha qoralari ham bor bularni ba'zilari masalan. Cho'ri bular aslida hammasi. Barmoqlar bilan ishora qilinadigan odamga ham qo'ygan. Takunul amatu tahta rajulil kabir duna g'ayriha min al haroir. Cho'ri shuncha hur ayollar turib, haliga katta bir buyuk odamni tagida yotadi, deyapti mana. Shu bugungi kunda mana arab davlatlarida ham yana shu haliga shahvatiga qul bo'lgan katta-katta arablarning podshohlari bitta fohishani $1 million bir kel raqs tushib yurishiga yoki bir kechada yotib ketishligiga olib keladi. Qurib ketganmi shuncha pokiz ayollar mana yerda unga masalan. Qarasangiz haligi ayolda ham o'zi aslida fohishalik qilib bir maymundan farqi qolmagan. Lekin obro' bu endi. O'shani bir kechaga olib keladi, $1 million olib keladi bir kecha raqs tushib o'sha yerda mashhad qilishligiga. Yoki bugun mana Muhammad Musulmon Trampni qiziga sulaga oqib yuribdi orqasidan. U kim aslida u? Bu orqasidan sizlarga oqib yuribdi o'shani, o'shanga mag'lub bo'lib ya'ni. Bu hammasi mana shunda mana. Cho'ri shuncha hurlar turib, o'sha katta odamning tagida qulosida o'sha bir obro'ga ega bo'lib qoladi. Mana deylik, qolana deylik, bir qolish shuncha ham aynan ana shuni qarang, mana bunga bog'lab keltiryaptilar, ana shu yalangoyoq, yalang'ochlar, ana faqir qashshoqlar aslida tuyaboqarlar. Binoda kim o'zarlik o'ynaydi? Shu bugungi kun arab podshohlari bo'lgan kim bular mana qarang. Ana shular $1 million cho'rini olib kelayotganlar, yana kim o'zarlik o'ynayapti bino qurishda bu yerda mana. Ochiq shu buni alomati mana. Yata tobaluna fil bunyat binoda kim o'zarlik o'ynaydi degan. Ya'ni bizalik annahum yakunun ru'usun nas. Odamlar bosh bo'ladi, yana shunaqa odamlar. Moli ko'payganlar o'shalar bo'ladi yana.